hakeme at. Ben gelirse müze at bamaysam mı? Şunda gapı var idi. 5 metre kalavara mıyız mı? Ozi soffalarsa? Ozi? Hani gel o? Bas böyle batırmış. Bilgen neyin akıllıyla? Var ya. Sen de sorun sen. Var. Sen yutamam var.
Men vatanimga xizmat qilaman. Siz haligi shunda gapi bor edi. 5 minutga qala olmaysizmi? 5 minutgami? Ha, ha, 5 minut, 5 minut. Qo'shaman. Iltimos. Ha, kutib turaman. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shota turasan? Ha, shota turaman. Ha, yaxshi. Haligi alo. Sapropa boru? Sapropa? Mabodo shu uyni ko'rsatib olmaysanmi? Shuni so'rash uchun chaqirdingizmi? Shunga chaqirdim-ku. Sapropa? Yuring-yuring ko'rsataman. Ha, hop, hop. Ha? Man bu uy emasmi? Yo'q, yo'q, hal bor. Men o'zim ko'rsataman. Sapropami? Sarıq saçı, saçı cingeli cingeli idi. Ha, oşa oşa yürüyün, oş tamam. Tip edəmi? Ha? Ha, maşitdi. Qatta maşitdi. Baya, anu... Geldik mi? Yo, baya, pastagi, roparamızdigi dolmu kurumu deyiz? Ha? Mana shu xuddi shu qavatda, xuddi shunaqa eshik bor. Shuni taqillatsiz, sapropa chiqadi. A, bu esa mani yo'q. Au. Tushundingiz-a? Siz o'zingiz sofalarsa, o'zim. Qaniga alo, ey. Yomon qildi-va? Oldim. 40 kunda qaytardi. Hozir 4 minut qaytyapti. Bilaman. Xo'p. Aka. Ha, nima? Bo'ling tez-tez, maktabga kech qolasiz. Ha, xo'p. Narsiya oli qornim och. Yo'q. Boring kengni. Maktabga kech qolasiz. Bo'ling tez. Aha, xo'p. Ovqatlangani ham qo'ymaydi.
qolasiz. Xo'p. Menga qara. Uyda bitta o'zing qolasan. Tag'in bitta yarimta o'g'illar kelib, "Men oyimman, adamman" desa, eshini ochib o'tirmagan. Oyim bilan adam kechasi kelishadi ishdan. Tushundingmi? Tushundim. Bo'ling ketdi qoling. Kech qolasiz. Menga qara, yana bitta narsa. O'g'rilar meni og'zimni o'xshata oladi. Tag'in o'xshatib, "Men akimman" desa, eshini ochib o'tirmagan. Xo'pmi? Qopiga solib seni olib ketib qoladi. Tushundingmi? Qapet yeb qo'yadi. Hop, hop, hop. Kechoq deding, kech qolasiz. Eshini quflab olgin. Kema ot. Bu akamma. Aldanmasan o'g'risan. Voy, men akema hozirgina chiqib ketdim. Ocha qo'y ishingni. Aldama dedim. Sen o'g'risan, akam etdi. Nimaga aldiman? Men akema. Ocha qo'y suqat ketdim. Voy, o'g'ri. Aldoqchi bo'lma unaqa. Voy, o'g'rimasman, akayman, hozirgina maktabga chiqib ketdim. Oyoq kiyimni almashtira olay, ketaman. Hey, menga desa, muzlab qotib qolmaysanmi? Hey! Chaqirishdimi deydi? Ha, o'qitganman. Tayyor. Shu desa sizga bir savolim bor. Bo'l, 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 ko'p yurma. Tishli urmaysanmi? Ko'p yurma, mashhurga joyingizda turgan. Aziz. Sizga Bir chimgim, bo'g'a, bitta savolim. Dedi-ki, qo'yaman. O'ziga moslashib. Bo'lalar.